Bir xona, ikki xona qilingan kvartira puliga sizga ikki xonali tayyor под ключ kvartirani taklif etamiz. Lokatsiyasi ham juda qulay bo'lgan 80 magazinning orqa tarafi, 8 maktabga yaqin bo'lgan Galerka domning 4 qavatida joylashgan. Videoni oxirigacha ko'ring, video davomida uyning holatini o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Narxini oldindan aytib o'tmasam bo'lmaydi. Narxi 440 million so'm. Sunnatiga ozroq o'tadigan joyi bor. Ipotekaga ham qilsak bo'ladi. Demak, video обзор ni men boshladim. Kiraverish eshigi, kirish eshigi, shunday kirganingizda mana shunaqangi keyingi shinam bo'lgan oshxona kutib oladi. Video davomida ko'radigan mebellar siz bilan qoladi, faqatgina бытовой texnikalari ba'zilari olib ketiladi. Demak, birinchi xonamiz yotoqxona qismimiz. Ko'rib turgan mebellaringiz yangi o'rnatilgan va eng qizig'i, bu mebellar siz bilan qolib, sizning xizmatingizni qilishga tayyor holatda turibdi. Keyingi xonamiz mehmonxona qismi. Mehmonxona qismini ham o'z ko'zingiz bilan ko'rishingiz mumkin. Remontiga e'tibor bering, remonti tayyor, yaxshi holatda saqlanib turibdi va mebellar bilan jihozlangan. Keyingi qismi balkon qismi. Bu yerda e'tibor beradigan jihatingiz, derazalari almashtirilgan. Balkonni ham holatini ko'rishingiz mumkin. Keyingi qismi hojatxona va yuvinish xonasi. Demak, bu hojatxona qismi. Bunisi yuvinish xonasi.